Bozori ishlab chiqarayotgan mahsulotingizni bozorini analiz qilishi bir nechta turlari bor. Bozorni eng asosan ikkita jihatdan analiz qilishingiz kerak. Bozor sig'imini va bozor hajmini bilib olishingiz kerak. Mana shu ikkita ko'rsatkichni aniqlash uchun asosan qaysi faktorlardan, nimalardan foydalanadiganda, birinchidan agar import mahsulot bo'ladigan bo'lsa, siz birinchi navbatda bojxona ma'lumotlarini olish kerak bo'ladi. Bojxonadan shu import mahsulotlari nechta shunga o'xshash va shu aynan shu mahsulotlarni boshqa yana qaysi tashkilotlar olib kelayotganligini bojxona ma'lumotlaridan bilinadi. Ikkinchidan statistik ma'lumotlar davlat statistika qo'mitasida statistik ma'lumotlar shakllanadi. Undan olish kerak bo'ladi. Uchinchidan har xil ommaviy axborot vositalarida iqtisodiy ko'rsatkichlar bo'yicha maqolalar chiqadi. Mana shu maqolalarni kuzatib borish kerak bo'ladi va alohida misol uchun Rossiyada xuddi shunaqa saytlar bor, iqtisodiy ko'rsatkichlarni to'liq yoritib borib beradi. Mana shu ma'lumotlarga e'tibor berish kerak, ya'ni ommaviy vositalardan, gazeta, jurnallarga. Undan tashqari bevosita so'rovnomalar asosida shu o'rganish kerak bo'ladi. Ya'ni aynan o'zingizni maqsadli auditoriyangizdan so'rovnomalar o'tkazgan holatda bozorni o'rganib olsangiz bo'ladi.